Do'stim, assalomu alaykum. Mana bu suvlarni ko'ryapsizmi? Tozalikligini. Uyingizni oldida mana shunaqa suvlar oqib o'tib tursa, maza qilib ikki etaj uylarni qurib olib, dam olib o'tirsangiz, nima dedingiz? Siz uchun Nazarbek Tekstilniy degan joydan 3 sotuv arzonga yer hisobida 3 sotuv yer topib qo'yganman. Tez olib qolishingizni tavsiya qilaman. Bitta ko'rsatib beraman ichkarini. Qaranglar, bu joyimiz угол ga tushgan. Buni yarmini yaqinda sotib berdi, reklama qilib, успеть qilmadi, sotilib ketdi. Yarim 3 sotugini uy tarafini sotib berganmiz. Egalari yana pul срочный kerak bo'lib qoldi dedilar, kelib yana reklama qilib beramiz. Buni kanalimizga qo'ymovdik. Keling, operator. Kiraverishimiz edi. Mana bu yerga kirganingizda mana bundoq kelsangiz, mana bu yerda mana 3 sotuv yer, yer hisobida sotugini 8000 dollardan berib yuboraman deyaptilar. Yana yetmaganiga kelishtirib berar ekanlar. Qarang, siz uchun mana xo'rozlar, qarang, maza qilib yuribdi. Mana shunaqa tovuq xo'rozlarni tashlab qo'yib, ko'pchilik 3 sotuv yer so'rayotgandi mandan. O'zimga shinam qilib qurib olaman, chiroyli qilib qurib olaman deganlar bor edi oramizda. Bozorga, ipodromga, Abu Saxiylarga yaqin joyda joylashgan quruq yer. Tez olib qolinglar. Ertangi g'ishtlar narxi oshib ketadi, sementni narxi oshib ketadi. Shu bilan uyingiz ham falon pulga tushib ketib qoladi. Shuning uchun tez olib qo'yishingizni tavsiya qilaman. 3 sotuv quruq yer hisobida berib yuboryaptilar. Sotugi 8000 dollar. Bozorlarga yaqin, ipodromlarga, Abu Saxiyga, O'rizorlarga 10 kilometr, 12 kilometr bo'lgan masofada. Gazdan muammo yo'q. Mana gaz. 400 dan gerpa deydimi? Gaz birinchi boshi bo'lib turadi. Угол ga joylashgan. Tinch mahalla. Suvlar bor. Suv grafik bo'yicha suv keladi. Haftada 3 marta, 2 marta suv kelar ekan. Yangi truba tortib kelingan mahallaga. Gaz, suv, свет lardan muammo yo'q. Pastda egasi nomerini qoldiraman. Siz ham tez uyingizni sotmoqchimisiz? Tepadagi nomerga aloqaga chiqasiz. Baxtli uylarim bor kanali, O'zbegim uylari kanaliga obuna bo'lib qo'ysangiz, sizni ham uyingizni tekinga borib reklama qilib beramiz. Tepada bizning nomerlar, pastda egasini nomer. Tez aloqaga chiqib olib qo'yinglar. Sog' bo'ling.